Assalomu alaykum, aka ukalar. Bugun 31 may 2025 yil Bog'i Shamol Kaptar bozoridamiz. Ayrim sabablarga ko'ra обзор lar bozorlarga chiqolmadik. Xudo xohlasa, endi mana bugun bozorga chiqib обзор qilamiz, Xudo xohlasa. Mana hakkalar, hakkaga qiziqqanlar uchun. Aka, bular narxlari nechi pul? 300 dollar. Narmoda. Narmada 300 dollar, ha. 2 million narmoda. Manovi narigi jupi. Ha, jupi. Bu 2 million. Ha. O'zi 1,5 million nar. Narida o'zi 1,5 million. Mo bolalarichi? Bolalari bir oram, zarba bor. Bitta moda bor, bu yerda katta tuxum bor. Ajratib qo'ydim nari bilan. Modasi. Bu moda nechi pullik moda? Moda 1,5 million. 1,5 million. Aka, telefon nomeringiz nechi? 91 616 74 27. 616 74 27. 27. Aka ukalar, aloqaga chiqarasizlar. Bozoringizni bersin, aka. Iqror akamdan ekan kaptarlar. O'nonlar gap yo'q, kaptar ekan, mana shu kaptar eski urug', mana shu bitta figurasi ham gap yo'q, chiroyli kaptar ekan. Ko'ryapsizlar, aka ukalar. Bu narxi nechi pul bu narni, Iqror aka? Narx 600 dollar, jinni ekan. 600 dollar. Aka, mono modami mono, Iqror aka? Kampar moda. Kampar moda. Ha, chiroyli moda ekan. Nechi pul bu? Narxi? 500 dollar moda. Nar ekan bu. Mana ham kampar eski urug' narlari. Hammasi eski urug'. Eski bu, ha, figurasi ham chiroyli ekan. Nechi pul buni? Figura 400 dollar. 400 dollar. Mana narlar. Buni Ko'k ko'z. Ha. O'zimiz eski urug'lar. Mana shular ham chiroyli, gap yo'q ekan. Ko'zlari ham ko'hna ekan mana shu. Kalla tumshuqlari ham rosa chiroyli. Figura. Stoyka desam tirnoq ekan, stoyka dema. Shunda bo'ladi levorlar. Figurasi chiroyli ekan. Figurasi chiroyli ekan. Adashib ketdim. Nechi pul narxi buni? 300 dollar. 300 dollar. Monona modachi? Moda. Mana shu moda ham chiroyli moda ekan. Aka, mana shu yoqqa ha deng, aka, iltimos. Ha, ko'ryapsizlar, ha, kaptarlar chiroyli kaptarlar ekan hammasi. Nech pul bu moda, aka? Bu 250 dollar kami. 250 dollar. Chiroyli kaptar ekan mana shu moda ham. Mono narchi, mana shu qolib ketdi mana. Ko'zim shu 400 dollar, jinni ekan. 400 dollar. Bu ham mana figura katta. Qari ham toza. Chiroyli kaptar ekan. Haqiqiy kamtarlar. Bu pastdagilar sizdanmi? Yo'q, pastdagilar. Mana ular. Ha, bu yerda ham Juvona serpallar mana modalar. Modalar. Bularning narxlari nechi pul? Ular 250 dollardan modalar, juvonalar kami bor. 250 dollar. Malla ham bor. Mana juvona moda ham bor. Mana juvona ham bor. Endi kallalar, tuvalar. Bu mallar narxi nechi pul? Mallani ham 250 dollar deyapmiz. 250 dollar. Gap yo'q, Mana aka. serpal juvonalar, moda ikki Bu ham rosa chiroyli ekan bu kaptarlari. Aka, telefon nomeringiz nechi, Iqror aka? 97 hozir. 39 00. Eshitilmayapti, aka. 97 044 39 00. 39 Mana 00. Bu yoqda ham Ha, bular ham. bular ham sizdan. Bular ham. Novvotlar nechi pul? Novvotlar 250 dollar chiqdi. 250 dollar. Ha, Qizil toshlar. Nechi pul bular? Bu nar nechi pul mana? Man 300 dollar deyapti. Bunisichi? Bu moda bu. Bu modami? Ha. Nechi? Modadan olaylik mana shuni olamiz. Mana bu. Ha, nechi pul bu moda? 300 dollar deyapti. Kami bor. Chiroyli moda ekan. Ha. Chiroyli moda. Mana narchi? Mana ular ham 250 dollar kami. 250 Yaxshi dollar. narx. Yaxshi ekan. Olaman. Gap 8 oylik. Yosh kattaroq. O'tirib yashar. Gap yo'q, aka, gap yo'q. Ishlashiga gap yo'q. Hozirgi nomerga aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Iqror aka bozorini bersin. Aka, mayli, sizlarga. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Kam bo'lmang aka.